O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Dildora Niyozovani sevimli shogirdlari deb e'tirof qilingan Sarvinozxonim Ro'ziyeva bugun davramizda badiiy qismidan bir san'atkorlarimiz bilan birgalikda olib boradilar. Tilingiz navbatni Sarvinozxonim Ro'ziyevaga bersak, ularning chiroyli kuy qo'shiq saloqlari ostida davramizni davom ettirsak, bo'lib gaplarni qo'yaylik mayli to'yingizga. Navbat beraylik o'zbek yulduziga. Yomg'ir yoqsa oyoqlari og'riydi, qor yoqsa ham oyoqlari og'riydi. Azobiga chidolmayin oh deydi, ozorlarda qolib ketgan onam bor. Savdo qildi bolam yaxshi yesin deb, savdo biroz yordam bo'lsin deb, bozorlarda qolib ketgan onam bor. Ozorlarda, ozorlarda qolib ketgan, bozorlarda, bozorlarda qolib ketgan. G'amim deya tolib ketgan, qorib ketgan go'zal onam bor, mening onam bor. Hali u kam, hali bu kam deyaverdim, eskirmayin yangisini kiyaverdim. O bermasa qovog'imni uyaverdim, kamim deya qorib ketgan onam bor. O'zi uchun yashamadi birorta kun, tashvishlaru dard qo'lida bo'ldi tutqun. Yuzlardan nur yog'lar qarang bugun, ikki yuzi nurga to'lgan onam bor. Ozorlarda, ozorlarda qolib ketgan, bozorlarda, bozorlarda qolib ketgan. G'amim deya tolib ketgan, xorib ketgan go'zal onam bor, mening onam bor. Dunyoda jamiki baxtni uch harf bilan ifodalash mumkin. Bu jumla shak shubhasiz ona. Onalar bor bir olam. Shu onalar ichida bozorchi onalar bir olam. Bir olam. Yana bir bor to'ylar bor bo'lsin deymiz. Doim edamiz.
farzandları, boyları da çöksünlerdi.